Amerikada Meksika chegarasidan bir bola, bir yigit velosipedni minib, yelkasida bir xalta yuk bilan o'tyapti ekan. Politsiya to'xtatdi. "Nima bor xaltada?" "Qum", debdi. "Tushir." Xaltani ochsa, qum. Bir bolaga qarabdi, yigitga qarabdi, bir qumga qarabdi. "O'taver", debdi. O'tgan. Kelayotgan haftasi yana velosipedni minib, xaltani ko'tarib olgan, o'tib ketyapti, to'xtatibdi. "Nima xaltada?" "Qum", debdi. "Och." Ochsa, yana qum. Bir qumga qararmish, bir yigitga qararmish. "Ha, o'taver." Kelasi hafta yana velosipedda o'tyapti. Yelkasida bir xalta qum. Endi narkopolis bilan kutib olishibdi haligini. Qumni ochib, itga hidlatib, qarasa, yo'q. Narkota emas. Yana hayron, yana o'tkazib olishibdi. Har hafta shunaqa ekan. Unga kameralar qo'yishibdi. Kimyogarlarni chaqirishibdi. Qumdan analiz olishibdi. Tillamikin, nima, hech, faqat qum. Yillar o'tgandan keyin o'sha chegarada, ya'ni nazorat qilgan polis nafaqaga chiqibdi. Bir joyga kirsa, qahvaxonaga, qahvaxonada haligi bola o'tirib, yigit o'tirganmish. Oldiga borib aytibdiki, "Man", debdi, "ishdan ketdim", debdi. "Senga zarar bermayman. Menga to'g'risini ayt. O'sha seni shu qilgan ishingni tagini topolmay, yechimini bilolmay uyqularim qochib ketadi. To'g'risini ayt. Meksikadan nima olib qochayotgan eding?" deganda, "Velosiped", degan ekan.